Metr emas, 5. Assalomu alaykum. Kuzatuvchilarimiz, tinchmisizlar, omonmisizlar, akalar? Namangan viloyat Chortoq yo'lidamiz. Hozirgina yakunlab yig'ishtirdik, xudo xolisa. Nechta barellar, akalar. Vodiy bo'ylab xizmatlar, telefon raqamlarimiz ekranda. 10dan ortiq bo'lgan turlari mavjud. Ayni daqiqalarda ko'rib turgan fasonlar 1 metri 400 ming so'mdan tayyor bo'ldi. Joyizi katta kichikligidan, material firmasi qalin yuqaligidan kelib chiqib 1-2 so'm plyus minusi bo'lishi mumkin. Telefon orqali murojaat qilganingizda hammasini bafurja, atroflicha tushuntiramiz, xudo xolasa. Zanglamas, Tenjabek aka barellar, akalar. Vodiy bo'ylab xizmatlar olib borib o'rnatib beramiz. Dastavkalarimiz mutlaqo bepul. Telefon qila olasizlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xizmatdamiz. Ko'p vaqtinglarni olmay.